Ertalab uyg'ondingiz. Ha? Uyda bilasizki, ayiz bor, dadangiz bor. Men savol sizlarga. Eshikni taqillatdingizda hech kim yo'q. Hech kim yo'q. Eshikni ochdi. Hech kim yo'q. Eshikni ochdi. Uyga kirdingiz. Chaqiryapsiz ularni. Aya, aya, aya. Qadasizlar? Nada qadasizlar? Hech kim chiqmayapti. Qaydasizlar? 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 Og'zinglarni eshitmayapman, dadajon. Ayajon, qayerdasiz? Ayajon, qayerdasiz? Oshxonaga kirasiz. Mehmonxonaga kirasiz. Har joydan istayapsiz, ular topolmayapsiz. Har joydan istayapsiz, ular topolmayapsiz. Har joydan istayapsiz. Onangizni qo'llarini ushlab, ozgina qarab o'tiring. Mana shunday kaftidan ushlab olingda qarab o'tiring. Qarab o'tirsangiz, bir joylari timdalangan, bir joylari ozgina kesilgan, yana bir joyda ozgina yarasi bor. Bu yara qayerdan keldi? Bu yara qayerdan keldi? Endi siz tasavvur qiling, shu qo'lda ozgina yarani ozgina bo'lsa ham sovita olasizmi, malham bo'la olasizmi? Bu malham, bu malham. Onangizni tanasidagi, qo'lidagi biror bir kesilgan joyda malhami dori bilan bo'lmaydi, shuni esdan chiqarmang. Shu narsaga malham bo'lishni istasangiz, onangizni o'sha kesilgan joydan o'pasizda peshonangizga surkab, mahkam qo'lini ushlab, men sizni yaxshi ko'raman deysizmi buni? Yaxshi ko'raman deysizmi buni? Dadalaringizni hech bir ko'rganmisiz? Oyog'i ana qo'yib qoladi, nima qattiq qo'yib qoladi, ko'rganmisizlar? Hali qattiq qo'yib qoladi, chimchalog'ida, tomonida bo'lib qoladi, orqasida. Bilasizlarmi, ko'rganmisizlar? Aqlli bola, aqlli farzand tezda suvlarni tayyorlaydi, issiq suvlarni tayyorlab, qo'llariga suvlarni quyib, u o'g'il bola bo'lsa ham, qiz bola bo'lsa ham suvlarni tayyorlab, hali dadasini nima qiladi? Keling dada, qo'llaringizni yuvib oling. Dada, qo'llaringizni yuvib oling. Dada, ey bolajonlar, savol. Qachon oxirgi marta, qachon oxirgi marta dadangizni oyog'ini yuvib qo'ydingiz? Dadangizni oyog'ini yuvib qo'ydingiz. Sizni chaqaloqlik paytingizda axlatingizni tozalab, oq yuvib, oq taragan onangizni, otangizni oyog'idan nahot uyalsiz. Nahot jirkansiz. Nahot jirkansiz. Agar uyalmayotgan bo'lsangiz, nima uchun bir marta bo'lsa ham shu narsani amalga oshirib ko'rishga harakatda bo'lmang? Gap nimada, nimaga qilmadim emas. Gap endi qilaman degan bilan yakunlanadi. Ishoning, agar qish kunida aya sovuqda kelib yurayotgan bo'lsa, oldiga borib ayajon sizni oldida turay desa, onangizchi borib uyga kirib ketib qoladi. Shamollaysiz. Shunda ham siz o'ylaydi. Shunda ham siz o'ylaydi. Shunda ham siz o'ylaydi. Shunda ham siz. Qarang, qanday insonlar, qanday ota-onalarimiz bor. Biz qadriga yetmayapmiz xolos. Biz qadriga yetmayapmiz xolos.